Xitoyda dam olish kunlari vazni 50 kilogramdan yengil bo'lgan insonlardan ko'chaga chiqmaslik so'raldi. Bunga ushbu kunlarda mamlakatning shimoliy hududlariga soatiga tezligi 150 kilometrgacha yetadigan kuchli shamol kuzatilishi prognoz qilingani sabab bo'lmoqda. Rasmiylarning ogohlantirishicha, kuchli shamol yengil vaznli insonlarni shunchaki uchirib ketishi mumkin. Prognozlarga ko'ra, shamol tezligi soatiga 150 kilometrga yetadi. Ogohlantirish Xebey provinsiyasi, shuningdek, Pekin va Tyanzin shaharlariga tegishli. Xitoy meteorologlari shamol kuchini 17 balli shkala bo'yicha baholadi. Dam olish kunlari kuzatiladigan kuchli shamol 17-13 ballga yetishi mumkin. O'z navbatida bu tabiiy ofat katta talofatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Hukumat allaqachon mintaqada yaqin kunlarda o'tkazilishi rejalashtirilgan barcha sport tadbirlarini, jumladan dunyoda ilk bor tashkil etilishi kerak bo'lgan odamsimon robotlar o'rtasidagi yarim marafonni ham bekor qilgan. Mazkur dam olish kunlari hech qaysi ta'lim muassasalari ishlamaydi. Bog'lar, attraksionlar yopiladi. Qurilish ishlari hamda poyezdlar harakati to'xtatiladi, deyiladi xabarda.